Bemalol, shoshilmasdan kesaverasiz. Ha? Qo'yib ko'rsangiz bo'lmaydimi? To'xtab turing. Taxminan sizni go'shingiz taqqoslab olgan. Shu yerda kami? Xullas 500 ming egasi singilimiz. 1000 gramm oz keltirib beradi, 500 sana beraman. Videoni ko'rib turinglar. Solishtirish uchun mayoq sifatida 1 kilo narsa ham qo'llariga berganmiz. Solishtirganlar 1000 gramm ketishganiga aqllari yetsalar, taroziga qo'yishadi, tamom 500 ga chiqamiz. Yaxshi singlim, 7 o'lchab bir kesarganlar, ha? Gap yo'q. Go'shingiz ozroqqa o'xshadi. Malades singlim. Sekin olib boryaptilar singlim, shoshilmasdan. 1 kilo oshsa yaxshi deb qo'yadi singlim. Nima bo'ldi, bormi? Singlimizga omadlar tilaymiz. 7 o'lchab olma bir kesar ekanlar. Dahshat. Nima deyapti singlim? O'yinimiz mobaynidagi eng cho'zilgan o'yinlardan biri bo'lsa bo'laveradi. Shoshilmasdan singlimiz o'ylab, xotirjamchilik bilan bittada uradilar xudo xohlasa. Bormi? Katta singlim. Cho'chimasdan qo'yamiz singlim, cho'chimasdan xudo xohlasa. Xudoga tavakkal. Gap yo'q singlim. Yomon bas, yomon bas. Ana shunday qatib qolamiz shekilli o'zi. Chiqadimi? Singlimizga omadlar tilaymiz. Yaxshi singlim. Voy, oz ekan jon. Qo'shish kerak, ana shuni ham qo'shib olish. Oz ekan. Singlimga tarozi, bitta tarozi beramiz, uyda trenirovka qiladilar.